Bismillah va salatu vasalam ala rasulillah va ba'd. Tiriklardan shafoat so'rashlik umuman joiz emas o'zi. O'zi aslida shafoat so'rashlik o'likdan ham mumkin emas, tirikdan ham mumkin emas, o'likdan ham mumkin emas. Na avliyodan, na payg'ambardan hech kimdan shafoat so'ralinmaydi. Shafoat hammasi qulillahi shafa'atu jami'a. Mana oyatda aytayaptiki, ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, qul ta'kidi bilan kelyapti. Shafoatni hammasi Allohga xos. Birorta odam, birorta payg'ambar bo'lsin, yo malaki muqarrab farishta bo'lsin, Alloh taolaga eng yaqin farishta bo'lsin, payg'ambar bo'lsin, Allohni huzurida shafoat qilaman, men falonchini men shafoat qilaman deya olmaydi. Allohga ey Alloh, mana uga teginmagin, meniki u deya olmaydi hech kim. Vala yashfa'un illa liman irtado. Ular shafoat qila olmaydi, illa Alloh rozi bo'lgan odamligida shafoatchi bo'la oladi ular. O'sha uchun, demak, bu shafoatda bitta bir aniq gap shuki, birorta odam yo farishta yo malakdan ey falonchi meni shafoat qilgin deb hech kim aytolmaydi. Shuning uchun buni men seni shafoat qilaman, o'zim seni jannatga olib kirib ketaman degan odamlar odamlarni aldaydigan johil odamlar ular. Allohni tanimagan odamlar, Qur'onni bilmagan odamlarning gapi bu. Qur'onni o'qing, mana Qur'onda mana shu ma'nolar juda ham ko'p takror kelgan. Mana shafoat qila olmaydi, Alloh rozi bo'lgan odamni shafoat qiladi degan. Demak, shafoatchi qilishligi masalan aytadiki, falonchi Alloh aytadi buni, ey falonchi senni falonchiga shafoatchi bo'lishligingga rozi bo'ldim. Uni ham falonchi masalan sanab beradi. Ana shu odamlarni shafoat qilgin deydi. U borib shafoatchi bo'lib turib olib chiqadi. O'zicha o'zi taklif qilib, "Ey Robbim, mana ularni menga qo'yib bergin, men uchun ishlarni qo'yib ber" deb hech kim ayta olmaydi. Men uchun qo'yib ber deya olmaydi. Buni dalillari mujma alayhi masala, ya'ni bunda xilof yo'q ahli sunnada. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari Fatimaga aytgan, "Ey Fatima, ey qizim Fatima, amal qil. Men senga foyda bera olmayman." O'zim shafoat qilib ketaman, shunga masim bo'ldi. Bayg'a sizlardiki, veb bo'ldi, nima qilsanglar qilaveringlar, o'zim borman demadilar-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Men senga foyda bera olmayman deyaptilar. Mana bu kimning gapi? Allohni haqiqiy tanigan kishining gapi bu. Allohni kimligini haqiqiy bilgan odam abadan hech qachon aytmaydiki, men senga shafoat qilaman demaydi. Yo bor falonchi senga shafoat qiladi deyilmaydi. Shafoat Allohning o'ziniki. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Shafoatning hammasi Allohniki. Allohu a'lam.